Assalomu alaykum azizlar, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari, mana ishimiz davom etyapti. Mana fasad qismimiz. Pravilay chiqarib beramiz, travertinni tayyorlab. Bu qismimiz ham bo'ladi, uyimiz mana yon bosh qismi. 10 metr. Ya 3 metrlik joyimiz. Qo'shib uriladi bu ham. Endi sim to'qilyapti bunga, mana muhrib juda ham chuqur. 10-12 santimetr pastdi. Ayrim joylari 5-7lik ham bor juda. Oldin qurilgan, bu uyga nisbatan alohida qilingan, shuning uchun egri juda. Bu alohida bo'lgan, bu alohida bo'lgan. Hozir ko'rsatamiz. 25 mingdan sim to'qib qilib beramiz. Jilkaga. Как подмахте чыкасын. Иски суо болган. Айрым жой поқса, айрым жой гышт. Мана мыхлар урып кетилипти. Үргүмче уяда кылып, сим токула. Бу жерimiz алып ташаймыз, дераза болот. Деразасы кийген. Тахта дераза болот. Худди шу размердеги курулаш, ён башкан гышлан алып ташланат. To'qilyapti kak balojinni. To'rt kvadrat atrofida ishga turkamiz boshlangan hozir. 29-2023 yil. Mana bu qismimiz deyarli tugab qoldi. Hozir ishimiz bor. İşimiz davom etyapti, barcha qurilishlar qilamiz. Ushbu zakazimiz Qashqadaryo viloyat Kasb tuman. Ya'ni Hoca Xitoy qishlog'ida murojaat qilaverasizlar, barcha qurilishlar qilamiz. MDF, aboy, jitka aboy, pol, potolok, travertin. Ushbu devorimiz travertinga tayyorlanyapti. Ya'ni pravila qilib ketyapmiz. Ustalarimiz zakasiga binoan ayrim joylarga zatirka qilganmiz. Hozir faqat bu xonadonimizni mana chorni urib ustidan melk setka bilan elab, mana bu yerga alohida loy qorilgan, mana melk setka bilan elab ustidan urib tekislab beryapmiz. Zatirka qilinmaydi. Keyin kafelni klei surtib travertin bo'la, o'shanga tayyorlanyapti. Sement juda ideal, nima deydi, standart qo'shilyapti, ya'ni oltara va qumga 150 kilo simen ishlatyapmiz standart. 150 markalik. İşimiz devam etyapti, kuzatib boringlar, barcha qurilishlar qilamiz, boshqa zakazlarni ham qo'yib boramiz, vaqt topib imkon qadar. Keldi deb qo'ysangiz, obuna bo'ling, like, esdan chiqmasin, fikrlarni kutamiz. Do'stlarga ulashing, foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Hammaga rahmat.